Ajoyib bir hadis Ibn Mojada rivoyat qilingan. Hazrat Umarning o'g'illari Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan ekanlar. Aytibdilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan Ka'ba atrofida tavof qilayotgan edim deyaptilar. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni mana bu gapni gapirayotganligini eshitdim deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning gapini aytibdilar. Sizga yetkizaman. Payg'ambarimiz alayhissalom Ka'bani aylanarkanlar quyidagi gapni aytibdilar. Ma atyabaki va atyaba rayhak va ma a'zamaka va a'zama hurmatak. Ka'baga qarab aytibdi. Sen qandaygam buyuksan, qandaygam yaxshisan, seni hiding ham qandaygam yaxshi. Tasavvur qiling, har doim shunday bo'ladi. Ka'baga borganingizda uning muattar hidi urilib turadi. Payg'ambarimiz alayhisalom Ka'bani maqtayaptilar. Va sen qandaygam ulug'san va seni hurmating undan ham ulug'. Qarang gaplarini. Ka'baga aytayapti. Sen o'zing ulug'san, seni hurmating undan da ulug', buyukdir. Uni orqasidan bir gap aytdilarki, vujudimizni titratadigan. Qasam bilan aytayaptilar. Payg'ambarimiz alayhisalom qasam bilan aytsalar, o'ta muhim ekanligini bildiradi. Vallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning joni qo'lida bo'lgan zotga qasam deyapti. Qarang. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning nafsi qo'lida bo'lgan zotga, ya'ni Allohga qasam ichib aytamanki deyaptilar. Ka'baga qarab. La hurmatul mu'min a'zamu indallohi hurmatan mink. Allohning huzurida mu'minning hurmati sening hurmatingdan ulug'roqdir dedilar. Subhanalloh. Ka'bani maqtab turib, sen qandaygam yaxshisan, qandaygam xushbo'ysan, qandaygam ulug'san deb orqasidan qasam ichib aytibdilar. Meni jonim qo'lida bo'lgan Allohga qasamki, bir mu'minning hurmati Allohning huzurida senikidan ulug'roq deyaptilar. Qarshingizda turgan bir mu'min birodaringizning hurmati Allohning huzurida Ka'badan ham ulug' ekan azizlar. Endi biz muomalamizni bir o'ylaylik. Shunaqa muomala qila olyapmizmi? Ka'ba tomonga hatto oyog'imizni uzatgani xijolat bo'lib turgan bir musulmon banda, uni ulug' ekanligini bilib turgan banda, Rasulimiz alayhi salatu vasallam bir mu'minni undan da ulug' deb e'tirof qilib turgan bo'lsa-yu, biz endi hozir mu'minlar bir-birimizga qanday muomala qilayotganimizni bir o'ylash kerak.